Mana iflos nima qilib o'tiribdi bizanikida? Ha, bu o'rtog'ing yaxshi bola-yu, seningga sovchilikka kelibdi. Nima? Yaxshi o'tirsin. Mani o'rtog'im degani yaxshi bola degani emas u. O'g'lim, o'zi nima ish qilasiz? Bizneslarim bor. Qachondan mani pulimga yurishsanki biznes bo'lib qoldi? Luiza Rasulova aytgan ekan: "Do'stingga kuyov bo'l, zero kuyovni onalar siylasin." Luiza opani bu gaplardan xabari bormish qilib. Yaqinda kitobi ham chiqadi. So'rab qo'ygan yaxshida, o'zi qamdan urib turasizmi? Voshim ichmayman, to'g'risi. Ey, it. Hozir ham og'zingdan bergari hidi kelib yotibdi-yu. Kecha birga ichganmiz, xohlasang men ham aytaman. Ichmaydi. Umuman. Ichmayman. Choy ichaman lekin, bo'lsa. Voy, hozir. Qizim, choy olib kel. Assalomu alaykum. Aka, qo'yib yuboring. Aka, qachondan bunaqa gapiryapsan? E, qani futbolka bilan shortilarim mani? Ey, o'chir. Shunaqa eski qizimiz bor. Ma'qul. Tur yo'qol. San odam bo'lmading, odam bo'lmading de. Do'stingga kuyov bo'lish tofa. E, it! Nima mandan chiqam kiyib olding? Sani krossovkang katta manga. Qo'yirsa oyog'ing sasiydi. Yech tez. O'zi san bir-biringga jazosanlar. Voy.